Men Iniesta'man, chunki u eng zo'ri. Ha, Iniesta'mish. Qar qolgan-ku. Mana o'qi. Eng zo'ri Muhammad Saloh, tushundingmi? Yo'q. Ikkaling ham futbolni tushunmasa kelsanlar. Eng zo'ri Neymar. Eng zo'ri Casillas. Darvozabon ham zo'r bo'lar ekanmi? Hujumchini oldida darvozabon. Hech kim. Voy, bolalar, anoni qaranglar. Hey, eng zo'ri Ronaldo. Zo'ri Odil Ahmedov. Qo'yilatdi-yu-a.